Bugungi kunda hududlarda aholi muammolarini o'rganish va vaqtida hal etishda mahallabay ishlash tizimi o'z samarasini bermoqda. Bu boradagi ishlar Narpay tumanining Guliston mahallasida ham yaxshi yo'lga qo'yilganligi natijasida temir, ayollar, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga ko'rsatilayotgan yordamlar ularning hayotiga yangicha mazmun olib kirmoqda. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Fuqarolarning yashash tarzi, ularning muammolari, qiziqish va intilishlarini real o'rganish, bu borada ularga zarur amaliy yordam berish, qisqa qilib aytganda taqdirning achiq qismati sabab tushkun ahvolga tushib qolgan aholi vakillarining hayotga bo'lgan munosabatini o'zgartirish, ularda kelajakka ishonchini yanada mustahkamlashda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan o'ziga xos noyob tizim mahallabay o'rganishlarining ahamiyati tobora ortib bormoqda. Tumanning Guliston mahallasi hududlarini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga mas'ul 3-sektor hududi bo'lib, Narpay tumanining eng olis hududida joylashgan. Mahalla aholisi asosan cho'l dash zonasi joylashgan bo'lib, ularni o'zini o'zi band qilish borasida muayyan ishlarga qo'l urilib kelinyapti. Mahalla markazining 2-qavatda 10 nafar ayollar daftarida ro'yxatda turgan ayollarga tikuv mashinasi berilib, ish bilan ta'minlandi. Mahallaning temir daftarida ro'yxatda turgan boquvchisini yo'qotgan Gulshod Erboboyevaga subsidiya asosida 1 sotixlik issiqxona qurib berildi. Gulshod oilasi bilan issiqxonada bodring yetishtirib, yaxshigina daromad qilyapti. 6 oylikda biz chiqaryapmiz, bu qizlarni ish bilan ta'minlab. Nasib bo'lsa, yanagi 6 oyligimizga ham mana shu ayollar daftariga kiritiladigan ayollarimiz bor. Biz ko'rib chiqqanmiz, sektor rahbarlari, nimamiz, mahalla raisimiz, ishchi guruhlarimiz bilan birgalikda ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz xotin-qizlarni biz yana ish bilan ta'minlashga harakat qilyapmiz. Nasib qilsa, yana o'sha mana shunday mahallamiz hududida yana tikishxonalar ochishga harakat qilyapmiz. Bepul nima mana tikish mashinalarini qilib berdilar. Bular juda xursand. Chunki oilasida ijtimoiy bularni ham ijtimoiy nimasiga sharoitiga qarab chaqirtirganmiz. Ish ushni qila olasanmi deb surishtirib mana chaqirib ham gaplashganmizda. Keyin bular rozi bo'lganlardan keyin shuni ko'rib chiqib mana ishga joylashtirdik. Guliston mahallasidagi ayollar, temir va yoshlar daftarida ro'yxatda turganlarga 3-sektor mutasaddilarining tashabbusi bilan pishiriq pishirish pechi, tikuv mashinasi, sog'in sigir olib berilib, o'zini o'zi band qilinishiga erishilyapti.